har bir tirik mavjudotning fitrati hissiyotning hujjati aqlning dalili bu koinotning dono yaratuvchisi borligiga to'g'ri guvohlik beradi ibodatga loyiq bo'lib unga iymon keltirish vojib bo'ladi har bir harakatda va har bir sukunatda olloh shohiddir va har bir narsada uning yagona ekanligini ko'rsatadigan alomatlar bor va alloh taologa iymon keltirish esa asoslarning asosi va wa vojib amallarning eng buyukidir Nabi sallallohu alayhi va sallamdan so'rashdi qaysi amal eng afzal Allohga ki iymon keltirish dedilar Allohga ki iymon keltirish 4 ustun orqali erishiladi uning mavjudligiga ishonish uning rububiyatiga ishonish uning ulug'iyatiga ishonish uning ism va sifatlariga iymon keltirish uni mavjudligiga aniq va zohir bo'lgan fitrat va hissiy va aql dalillari ochiq tiniq ko'rsatadi va koinotdagi hamma narsa bunga guvohlik beradi olloh taolo aytadi yoki ular yo'qdan yaratilganmi yoki ular yaratuvchilarmi yoki ular osmonlar va yerni yaratdilarmi lekin ular buni aniq bilmaslarmi alloh subhanava taoloning rububiyatiga iymon keltirish uning robbiligiga va yaratuvchiligiga va rizq beruvchiligiga iymon keltirish e'tiqodi bilan erishiladi u butun mulklarning egasi boshqaruvchisidir uning iznisiz hech narsa harakat qila olmaydi uning buyrug'isiz hech kim yashay olmaydi sizlarni osmonlari yerda kim rizqlantiradi yoki quloq va ko'zlaringizning egasi kim va tirikni o'likdan o'likni tirikdan kim chiqaradi ishning tadbirini kim qiladi deb ayt ular albatta olloh derlar ba siz taqvo qilmaysizlarmi deb ayting olloh taoloning ulug'iyatiga iymon keltirish e'tiqodi undan o'zga iloh yo'qligiga ishonish va ibodatlarni boshqalar uchun sarflamaydi va uning mukofotini undan boshqasidan kutilmaydi olloh taolo aytadi albatta mening namozim ibodatlarim hayot va momotim olamlarning robbi olloh uchundir uning sherigi yo'q ana shunga buyurilganman va men eng avvalgi musulmonman deb ayt ammo alloh taoloning ism va sifatlariga iymon keltirish masalasiga kelsak u alloh taoloning har qanday ayb va nuqsonlardan pok bo'lishni talab qiladi va alloh taolo o'z kitobida nimani o'zi uchun isbotlagan bo'lsa yoki rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari eng go'zal ismlar va ulug' sifatlarni ma'nosini buzmasdan va o'zgartirmasdan va kayfiyatsiz va o'xshatmasdan isbotlangani kelsa uni olamiz olloh taolo allohning go'zal ismlari bordir bas unga o'shalar ila duo qiling va uning ismlariga kufr keltirganlarni tek qo'ying yaqinda qilgan amallariga yarasha jazolanadilar